paxtachilikda iyul oyida bajariladigan yumushlar hosil chog'ining yuqori va sifatining yaxshi bo'lishini ta'minlaydi ushbu oydagi eng dolzarb ishlardan biri esa g'o'zani obotobida sug'orish va chilpishdir ellekqala tumani guliston ovul fuqarolar yig'inidagi alijon fermer xo'jaligida bo'lib o'tgan ko'rgazmali seminar aynan hozirgi vaqtda g'o'zalarga chilpishni sifatli amalga oshirish bo'yicha o'tkazildi seminarda tuman hokimi seidamad seidalimovich avezov respublikadan biriktirilgan vakil Sobir sobirxo'jametov respublika paxtachilik kengashi vakili qishloq xo'jaligi tuman qishloq xo'jaligi bo'limi mas'ullari tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi paxtachilik klasterlari tegishli tashkilotlar hamda paxta g'allachilik yo'nalishidagi fermer xo'jaliklari rahbarlari qatnashdi g'o'zaning o'suv nuqtasini chilpish ya'ni chekanka qilish o'ta muhim agrotexnik tadbir hisoblanadi bu bo'yicha seminarda tushuntirishlar berildi tuman hokimi birinchi sektor rahbari damat avezov o'z so'zida tumandagi ikki yuz fermer xo'jaliklarida jami 9537 gektar g'o'za ekilgan maydonlarda chilpish ishlarining amalga oshirilishini ta'kidlab sifatli va tez fursatlarda yakunlash bo'yicha mas'ul soha rahbarlariga muhim topshiriqlar berdi shuningdek seminarda so'ziga chiqqan soha vakillari yig'ilganlarga o'z tavsiyalarini berdilar chunki mazkur tadbir o'z muddatida va sifatli amalga oshirilganida hosil elementlarini to'kil oldini olinishi to'liq ko'saklarning ko'proq shakllanishi va erta pishib yetilishi paxta hosilining gektariga 3-4 sentnerga ortishi va to'la sifatining yuqori bo'lishi respublikamizning turli sharoitlarida o'tkazilgan ilmiy tadqiqotlarda va ilg'or paxtakorlarning amaliy tajribalarida isbotlangan asosiy agrotexnik tadbirlar bilan bir qatorda eng asosiy agrotexnik tadbirlardan birisi g'o'zani chilpish ya'ni chexan o'tkazish bo'lib hisoblanadi g'o'za maydonida maqbul muddatlarda chexanka o'tkazish g'o'za hosildorligini olti sakkiz sentinerga oshirib ko'saklarning pishib ketilishini sakkiz o'n kunga tezlashtiradi g'o'zaachexanishlarini asosiy bizda sultonnaviy ekilgan ushbu maydonlarda g'o'zada o'n uch o'n to'rt hosil shaxi paydo bo'lganda chilpish o'tkazish undan keyin yon shalarda ha chilpish o'tkazish tavsiya qilinadi shunday tarzda g'ozaning g'ovlab ketishiga yo'l qo'ymaslik oziqa moddalarni o'simliklarning generativ organlariga oqib ketilishini jadallashtirish hosil elementlarining to'kilishini oldini olish ko'saklar paydo bo'lishi va ularning yetilish jarayonlarini tezlashtirish mo'l va sifatli paxta hosili yetishtirish uchun tumandagi barcha paxta dalalarda chilpish tadbiri boshlandi